Do'stlar, sizlar bilan biz bugun strimni ikkinchi qismi. Biz mana shu yerdan boshladik. Uy qurib olishimiz kerak. To'xta, men uyni kvadratini o'lchab olishim kerak. Voy, nima bo'ldi? Bu yerga olib bir, voy, Aytavering. voy, ikki, Emirlarni uch. Joyi ko'paytiraman baliq olishga. Ye, versak menga ya. To'xta. Mana. Haqri avvaliga. Mana chetga qo'yilib ketganlar chop. Ikki, uch mana. Qani? Mana ikki Nima? chetga qo'yilib ketganga, ha. Ikki, voy, Ne, to'rtta. mana uchta. O'zimda ikkita hadya. Men bo'lmasam ovqat olib turaman. Ikkita mayli. Baliq. Aka. Mayli, mayli. Voy. Nima qo'yil? Nima qo'yilmaydi? Mana qo'yildi. Toporing bormi? Topar bor. Mana ikkovini chopib tayla. Besh. Ikki. Ne? Voy. Chetga qo'yilib ketyapti sizlar. O'tirib olib la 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 qilamiz. Mana kvadratini noto'g'ri o'lchagan ekanman. Bo'ldi. Quvonim. Mana bu ikkovini Mening olma bormidi? Bor bo'lishi kerak. Ko'ring, aka, hozir jonim ketish boshlaydi, qarang-ku. Hozir taylab beraman. Ketish boshlaydi. Ma, Talim dedi. tayladim. Rahmat. Sen menga keraksan, chunki men bu bir o'zim keyin qololmayman sen yo'qolib qolsang. Endi men baliq, Men kvadrat baliq keluvdi, kitob kiyim deganda Oy. boshyapman. Mana bu chappacha qo'yilganini o'chirdi. Hozir Ko'p chappacha qo'yardim. to'xtang. Aka, unday qilmang. Men sizga topor. Oy. Mana Ber. pastga tushib ket. Voy, U endi meni yaxshi. bezovta qilmang. U Baliq yaxshi. ovlashim kerak. Mayli. O'tirib chopib olamiz. Ikki. Shuncha katta okeanda bitta baliq bo'lmasa, ey. O'chiramiz. Katta okeanda bitta baliq bo'lmasa, aka. Aa. Ey. Toshing bormi? Tosh, Ha. Eshik oching. Yo'q, qo'y. Bor. Yotog'imiz, yotoq kerak. Men o'zimga o'ylayman deyapman. Oltita yig'ishimiz kerak hali. Ularni uchi bitdi. Oy, Birdan aka, hozir bir joyda siz eshik baliq ochaman. tutishga Minecraft zo'r baliq ovlaysiz. Ha. Hozir bunadan eshik ochordak o'zingiz ovlang, ololmadim men. Shunday Mayli. katta okeanda. Polini toshdan qilib chaq. Toshim bitta. Qancha? Qani ben Men qarmoq tayla. ovqat yig'ib turibsiz. Ey. O'zingga olinib ketdi. Qoch, qoch endi. Bu yaxshi. Mana bitta o'zimcha yetmay qoldi. Aka, bunday qilaveraymi? Dizayner. Ha, mayli. Mana. Yo'q, o'tirma. Sen dizayner uchun turmushcha ha, mayli. taxtali qiladi. Ha, mayli. U ana bitta. Aytyapman-ku, siz zo'r baliq ushlaysiz. Meni qo'riqlab tur. Zombi pombi kelib oldimda g'iq etib o'ldirib qo'ymasin meni. Ikkita jonim bor o'zi. Bizga ikkita ham yetadi, shundaymi? YouTube Gamer. Ikkitalar kechqurunga yesa bo'ladi. Nima uchun kelmayapti baliq? Shunday katta. Mana keldi, keldi. Mana ikkita bo'ldi. Sazan baliqmi? Ha, sazan. Uchta qilarim. Uchta qilaman, mayli. Sen qancha o'tirib ham bitta ham tutolmading. Bundaqa blokdan qo'yarib yarimta. Ha, mayli, mayli. Ha, creeper bunaqasi portlamaydi. Ha, xo'p, mayli. Ha. Ha, keldi. Mana uchta bo'ldi. Men ketdim uyga. Bo'ldi endi. Bo'ldi. Sandiq yasayveray. Men ikkita va bu yerga qo'yib, bu bir ikkita keraksiz voy. Eshik qo'ymayapmisan? Men taxtam qolmadi. Taxtani yetding, to'rtta. Hozir. Oldim. To'rtta. Olaver. Bo'ldi. Tomni yasa, tomni. Tomni yasa. Yetganicha qo'yyapman. Mana hozir kerak emas. Bittagina ort. Hozir kerak. Oy, baliqni pishirishimiz kerak hali. Bu kerak emas. Bu kerak emas. Bu ham kerak emas. Bitta tapar kerak bizga, bo'ldi. Endi biz pishiramiz. Pishirishga ko'mir ham olishimiz kerak edi. 3ta ko'mir oldik va 3ta bizga ikkita ham bo'ldi. Endi pishishini kutamiz do'stlar. YouTube Gamer, nima qilyapsan?